Assalomu alaykum, Maktab Muhtaram obunachilari. Bizga yangi diskalarimizdan keldi. Hozir bu reklamaga olib chiqib beryapmiz mana. Ko'pchilik 16-17 razmerda bunaqa qora fasonda diskalar so'rashyapti. Mana 16 razmeri. Bunisi 17 razmeri bo'ladi. Bu diskamiz 8 ta teshikli, 4 100, 4 114 bo'ladi. Hamma mashinaga tushaveradi. O'sha 17 razmerda глянцевый sport yengilardan bundan bir olib kelib, bitta do'stimning o'rtog'imizga qo'yib beruvdik. So'rov juda ko'p bo'ladi. Bu diskadan yana olib keldik mana. Bu diskamiz ham 16 razmer, kilosi yengilidan bo'ladi. Bu diskamiz 4 100 razmerda o'sha Spark, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Jiguli, Cobalt hamma mashinaga tushaveradi. Центровка lari hamma yo'q zo'r. Балансировка, yengilliklari hamma taraflama zo'r chiqqan bu diskamiz ham. Rels diskalarda ham 15-16 razmerlardan kelgan. Ko'pchilik 17 qo'yganlar balonidan arz qilishayotganda, balonni topish muammo bo'lyapti, ham qattiq deyishganda. Shuni hisobga olgan holda 16, 15 razmerlardan olib keldik. Kim yumshoqroq bo'lsin desa 15 dan qo'yishaveradi, me'yorida o'rtacha bo'lsin desa 16 dan qo'yishaveradi. Bularga balon ham topish muammo emas. Bemalol kelib razmer balonlar qo'ydirib ketsalang bo'ladi bizdan. Sport diskalarimiz bunaqa oq цвет idan ham keldi. Kumush rang bo'ladi, oq emas, kumush rangidan. Bu diskamiz ham o'sha yengilidan 4 100 разболтовка da Spark, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Jiguli, Cobalt hamma 12 larga tushaveradi. Diskalarimiz narxlarini оптом narxlarda qilib chiqarib beramiz. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Bu diskalarimizdan yana kelyapti, xudo xolasa. Hammasini videolarni qilib chiqarib sizlar uchun qo'yib beramiz. Manzilimiz Farg'ona, ОблГАИ ro'parasida.